O'zbekiston ilgari surayotgan global ahamiyatga ega tashabbuslar Markaziy Osiyoda yangi geosiyosiy muhitning shakllanishiga turtki bo'lyapti. Shu bois bo'lib o'tadigan xalqaro konferensiyaga dunyo siyosatchilari, shuningdek, mahalliy ekspertlar tomonidan ham katta qiziqish bildirilmoqda. Ushbu anjumanni asosiy maqsadi bu Afg'onistonda tinchlik jarayonini qo'llab-quvvatlash. Shu jumladan ushbu mamlakatni hukumati o'rtasida va Taliban harakati o'rtasida hech qanday oldindan qo'yadigan shartlarsiz to'g'ridan-to'g'ri siyosiy muloqotni boshlashga mintaqa va global darajasida chaqirish va turtki berish. Toshkent konferensiyasini asosiy natija sifatida Toshkent deklaratsiya qabul qilinishi ko'zda tutilgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Yevropa Ittifoqi, Rossiya, Xitoy, Amerika Qo'shma Shtatlari, Pokiston, Indiya, Iron, Fransiya, Buyuk Britaniya, Germaniya, Italiya, Saudiya Arabistoni va boshqa bir necha davlatlardan yuqori rasmiy delegatsiyalar kutilyapti. Tinchlik jarayoni Afg'onistonda afg'onlarni o'zi oldiga surish kerak. Biz faqat yordam berishimiz mumkin. Shu prinsipial yondashuvdan biz kelib chiqamiz. Biz va bir necha boshqa mamlakatlar shu prinsipni qo'llab-quvvatlashadi. Проведение конференции по Афганистану в целом отражает новый тренд во внешней политике Ташкента. Согласно которому Ташкент в последнее время более активно вовлекается в дела региона Центральной Азии. И Ташкентская конференция, она отражает новый подход. А Казахстан инициативу узбекской стороны поддерживает, потому что позволяет, во-первых, активизировать региональный диалог по Афганистану, во-вторых, Ташкентская конференция может стать той площадкой, которая позволит запустить те новые механизмы, то есть акцент, более усиленный акцент на экономическое развитие Афганистана. Поэтому предстоящее мероприятие, думаю, будет очень полезным как для стран Центральной Азии, для Афганистана и для внешних игроков, потому что очевидно, что проблема Афганистана можно решить только вместе, вместе с центральноазиатскими странами. В Узбекистане отказлеткан конференция на ахамиат шундай иборатки, көп экспертлер тарапынан тәкидленгендей, Афганистандагы муамиланы хал кылыш боюнча жүдө көплөп форматтар, жүдө көплөп музакералар өткөрүлгөн азыркы күнгө кадар. Лекин бирок улардын бирөөсү жетерличе натыйжага анык бир мақсатқа жете алмаган. Бизде өткөрүлөтган конференциянын баш максаты Өзбекстан бул жараянды yetakchisi bo'lgan bilan bir qatorda shuni alohida ta'kidlanyaptiki, bu konferensiyani asosiy maqsadi aynan Afg'onistonda manfaatlarni hisobga olish. Boshqa formatlardan farqli o'raroq bir yirik davlatlarning manfaatidan emas, ularda qanaqadir qiziqishlardan kelib chiqmas, aynan Afg'onistonda o'zini manfaatlaridan, uni kelajakda qanday ko'rishidan kelib chiqib, ushbu konferensiya yangi bir muhit yaratish, platforma yaratish maqsadi qo'yilgan. Aynan bu shu tarafi bilan bu konferensiyani